tangani bu qo'limga olaman. 1 2 3 tangaga suf deb aytsam, tanga yo'qolib qoladi. Tangani havodan tutib olaman, yaxshilab qarayman. Tanga hozir ko'rinmayapti. Bu harakat bilan tanga paydo bo'lib qoladi. Tangani biroz qishqalaymiz. Bir harakat bilan tangani teshib qo'ysa bo'ladi barmoq bilan ko'rishingiz mumkin. Tangani olib sizga ko'rsataman. Tanga teshilgan holatda turib. Mana shu tangani yaxshilab qarang. Butun qo'ysa bo'ladi. Davom etamiz. Tangani ko'rsataman, yaxshilab qarang. Bitta harakat bilan tangani yana teshib qo'yasiz. Juda ham qiziq fokus. Fokus sırrı kandı. Fokus sırrını aytaman, video rolikini kuzatışta devam edin. Assalamu alaikum, Umid Fokus kanalının kuzatıcıları, aşağıda imkansızları, bugün sizler bilen Tanya'dan fokusları uygulayız. Oldan uç bu fokuslarını kuramız ve bir gelikte uygulayız. Bu fokuslarda maşhur köz bayrağı Çinliyim bacargen, uç bu fokuslarda kurup, daim gidek sırlarını bir gelikte uygulayız. Merhamet, video rolikini tam aşağılamız. Fokuslarga baho beramiz. Qo'limda bir dona tanga turibdi, yaxshilab qarang, tangani aylantirib ko'rsataman. Tangani bu qo'limga olaman. 1 2 3 tangaga suf deb aytsam, tanga yo'qolib qoladi. Tangani havodan tutib olaman, yaxshilab qarang. Tanga hozir ko'rinmayapti. Bu harakat bilan tanga paydo bo'lib qoladi. O'sha mashhur illyuziyachi Chin Lin bajargan fokus. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Bu fokusni siri juda ham oddiy. Bu yerda men tangani qarang. Tanga biroz kattaroq bo'ladi. Bu qo'limda o'ynatib ko'rsatyapman. Mana bu ikkala barmog'imni bu joyida tanga turadi. Tangani ikkinchi qo'limga olyapman. Mana chalg'ituvchi harakatlar. Tanga bu yerda qolyapti. Bu birinchi sir, qarang. Tangani ko'rsatyapman-da, bu harakat bilan bu qo'limga olganday tutyapman. Aslida bu qo'lim bilan tangani bunday qilib qimchib olyapman. Xo'p, tanga bu yerda qolyapti. Bu qo'limni ko'rsatkich barmog'im bilan ko'rsatyapman-da, shu holatda men bu qo'limni ko'rsatyapman. Qo'lim pastga qilgan paytimda men tangani mana bu ikkala qo'limda qimchilib turgan tangani mana bunday qilib bu ko'rsatkich barmog'im bilan tangani bu joydan tangani mana qo'limni bunday qilib turib, qo'lim pastda turgan holatda mana shu harakatni bajaryapti. Mana shu holatda tanga turib, bu barmoqlarim yoyilgan, bu barmog'im ham yoyilgan. Bu oldidan ko'rinmaydi. Men bu qo'limda tutganday qilib ko'rsatyapman, suf kuf deb aytayapman, tanga yo'qolyapti. Tanga mana bu joyimda turibdi. Endi qarang, bu bosh barmog'im bilan tangani tutyapman va bu qo'lim olyapti. Tangani mana bunday qilib, tanga mana bunday turibdi, tangani mana bunday qilib tutib turibman. Bu mana oldidan tangani olyapman, bu oldidan ko'rinmaydi. Mana bunday qilib tangani olyapti. Tanga bu yerda turdi. Buni ma'lum masofadan, ma'lum vaqt davomida ko'rsatasiz. Bu qo'limda yo'qolyapti, mana. Tangani bu qo'limga olyapman, mana bu. Mana tangani bu qo'limga olyapman, bu qo'lim bilan qo'lim ko'rsatyapman, ko'rsatkich barmog'im bilan. Qo'lim pastga turgan paytda tangani bosh barmog'im bilan tutib, mana bosh barmog'im bilan tutib, bu ko'rsatkich barmog'im bilan mana bunday qilib tutib turibman. Qo'lim tepaga chiqyapti va bunda yo'qolyapti va mana hozirgi holat mana qarang. Mana bunday qilib tanga bunday turibdi, mana bunday qilib tutib turibman. Bu qo'lim bilan mana bunday qilib tangani xuddi havoda tutib olgandek ko'rsatyapman. Mana bunday qilib. Bu mana bu yerdan bunday tursa ko'rinadi, bunday tursa ko'rinadi. Buni ma'lum masofadan ko'rsatasiz. Va mana tangani mana bunday qilib ushlab, bunday qilib tezda chiqarib olyapti. Menimcha fokus sirini tushundingiz. Tushunmagan bo'lsangiz, videoni orqaga qaytarib, albatta siz ham bu fokus
fokusni bajarib ko'ring, oynaga qarab trenirovka qilsangiz, albatta sizda ham bu fokus o'xshaydi. Diqqat bilan tomosha qiling, meni qo'limda oddiy tanga, tangani biroz chiqaramiz, bir harakat bilan tangani teshib qo'ysa bo'ladi barmoq bilan ko'rishingiz mumkin. Tangani olib sizga ko'rsataman. Tanga teshilgan holatda turibdi. Mana shu tangani yaxshilab qarang. Butun qo'ysa bo'ladi. Davom etamiz, tangani ko'rsataman, yaxshilab qarang. Bitta harakat bilan tangani yana teshib qo'ysak. Juda ham qiziq fokus. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom et. Bu fokusni siri qanday? Bu fokusni siri juda ham oddiy. Bu yerda ikkita tanga bo'ladi. Ikkita bir xil tangani olib, bittasini teshib olasiz. Xuddi mana bunday qilib teshib olasiz. Buni temirchilar teshib beradi. Fokusni ko'rsatishdan oldin bu tangani ko'rsatkich barmog'ingizga kiydirib, boyaginday qilib tutib turasiz. Birinchi fokusni siriga o'xshash bu. Mana. Mana bunday qilib tutib turasiz. Bu tangani ko'rsatayapman. Bu o'rta va bosh barmog'imda turibdi. Tangani aylantiryapman va orqada mana bunday holatda turib tangani aylantirib ko'rsatyapman. Va qarang. Bu tangani men biroz ishqalash orqali deb sizni chalg'itayapman va ishqalayapman-da. Bu tanga pastga tushyapti-da. Buni barmog'imni sразу chiqarib olyapman. Tangani men ishqalab ko'rsatyapman. Tezda bu barmog'imni tanga pastga tushyapti. Bu barmog'imni chiqarib olyapman. Menimcha tushuntira oldim. Ana endi bu qo'limdagi tangani yashiraman. Buni diqqat e'tiboringizni bunga qaratyapman. Xuddi bu tangani yechib olgandek ko'rsatyapman-da mana. Bu qo'limdagi tanga pastga tushyapti. Bu ikkinchi tangani men yechib olyapman. Va mana bu tangani bunday qilib tutib turibman. Mana bunday. Tangani sizga ko'rsatyapman. Ikkinchi fokus siri mana bu bort chiqqan tomon orqada turibdi va tangani butun qilib qo'yibdi. Bu yerda tangani mana ko'rsatyapman. Bu qo'lim bilan tangani tutyapman. Ikkinchi tangani olyapman. Ishqalab chalg'ituvchi harakatlar bilan tangani butun qilib qo'yibdi. Aslida bu yerda beshik tanga qolyapti. Ana endi 2-3-chi fokus siri bu yerda 3 ta turib bo'lyapti. Qarang. Bu tangani men irg'itib ko'rsatayotgan paytim mana bu qo'limdagi tangani tezda kiyib olyapman. Pastda turibdi qo'lim. Pastda turgan vaqtda men bu tangani tezda bu ko'rsatkich barmog'imga kiyib olyapman. Va mana bu tanga bilan sizni chalg'itayapman, tangani irg'itayapman, bunday qilib tangani ilyapman. Bu yerda xuddi tangani yana teshib olgandek qilib ko'rsatyapman. Bu yerda epchillik kerak mana. Tangani chalg'itib turib, tanga bilan tangani otyapman-da mana bunday qilib xuddi tangani teshib olgandek ko'rsatyapman. Aslida ikkinchi tanga bu yerda yashirilgan turibdi. Menimcha hamma fokus sirini tushuntira oldim. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa bir dona like bosib, qanaqa fokuslarga qiziqishingiz kommentga yozib qoldiring. Kelasi safargi videorolik siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Bizdan ayrilmang.